uchun qadrdon bo'lgan aziz yurtdoshlar, ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, mana sizlar bilan bir haftadan so'ng yana ko'rishib turamiz. Ko'rsatuvimiz doimgidek sizlarga a'lo kayfiyat ulashishga tayyor. Assalomu alaykum katta uy kichiklar, biz yana siz bilanmiz. Nima bo'ldi? Pulimiz ko'p bo'lib ketdi. Keyin hammani puli bizniki bo'lib ketdi. Yo'q. Yo'q, o'zi nima bugun bunaqa shoxt bilan boshqacha gapiryapsan? Gapir. Endi bu kishim Jakob mehmonni o'rganyaptilar. O'zini mehmonimizdek tasavvur qilyapti. Ha, o'zi mehmon kim? Dizayndagi Sadilla aka. Davron Kabulovmi? Ha, bo'ldi. Azizlar, bizda bugungi mehmonimiz Ne Timur ilon qiladi? Demak, aziz yurtdoshlar, bugungi mehmonimiz dizayn jamoasi a'zosi, ajoyib komik aktyor Sadulla Fatxullayev. Stop. Ot men muzqat. Assalomu alaykum. O, meni bollari. Xullas, hammang meni eshit. Ha. Assalomu alaykum, rais bova. Va alaykum assalom. Rais bovamni bugun hech qaysing niyabirga tilmalaring. To'g'ri. Ravnim rais bova. Umuman napriga tilmalaring, shundaylarmi? Lekin omalaykim bor-ku. Eng zo'r rais sizda. Menmi? Ha, o'zimmi? Ha, men ham qishloqlarimda shunday paxtakor, hammasi paxta qo'yadi. Biz paxtada ishlaganmiz. Rahmat. Zo'r. Qalaysizlar o'zingizlar? Kayfiyatingiz zo'r. Meniki zo'r, sizlarniki menikidan ham yaxshi. Shiddat bilan ko'rsatuvga boshladik. Tayyorlab keldingizmi? Ha, tayyorlanib, mishoklar urib, ajimanalar qilib. Qarag'ama joyingizdan kelang, biz boshladik. Qalay Sadil aka, yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Ahvollar qalay? Charchamasdan. Rahmat. O'zingizlar qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. Yaxshimi? Hammangizlar sizlar. Yangilardan to'g'ri. Yaxshimi? Charchamasdan sog'lomlar, rahmat. Mayli, xo'p, kelinglar bizankiga, xo'p, mayli. Endi savollarga o'tsak bo'ladi-ya? Birinchi bo'lib bolalikka to'xtalsak, bolalikda qanday bola bo'lgansiz? O'ynaydigan rollaringizga ko'ra, menimcha sho'x, shodon bola bo'lgan bo'lsangiz kerak. Albatta, men juda ham sho'x bola bo'lganman. Hozirgacha hali ham shunaqa hazil huzul yaxshi ko'raman. Yaxshi kayfiyatda yurishni yaxshi ko'raman. Chunki yomon kayfiyatda xomrayib yurgan odam bilmadim endi hech kimga yoqmasa kerak menimcha. Shunaqa. Shuning uchun yoshligimdan shunaqaman lekin. Demak, sho'x bo'lgansiz. Juda ham sho'x. Qanaqa sho'xliklar qilgansiz? Endi juda ham ko'p sho'xliklar qilganman. Yaxshi ham shu paytda internet yo'q edi, bo'lmasam hozir. Sho'x bola bo'lganmiz. Endi mana hozir sizlar asosan bo'sh vaqtingizda qanaqa o'tkazasizlar? Asosan shu telefonda. Bo'sh vaqtlaring bo'ladimi deb savol beraman. Ha, to'g'ri. Xudo, mana xo'p, konsertlardan bo'sh vaqtingizda nima qilasizlar? Ha, konsertlardan bo'sh vaqtda kitob o'qiymiz. Yo, o'qiymiz kitob. Yaxshi. Bu ham komissiyaga endi shunaqa javob beraman. Yo'q, unaqa demayapman mana. Baribir yoshlikda o'yin kulgini yaxshi ko'radi odam. Sizlarda qanaqa mana hozir ko'proq baribir o'sha telefondagi o'yinlar, gadjetlar, telefondagi o'yinlar. Asosan shu bilan o'tadi, to'g'rimi? Biz ham vaqtimizni unaqa narsa, bizani uyimizda hattoki haligi uy telefoni ham bo'lmagan. Televizorni faqat o'sha kechqurungi ovqat paytida ko'rardik. Yo'q. Televizorni faqat boshqa payt kunduz kuni televizor ko'rishga hojat ham bo'lmas edi, tuzukroq narsa ham bo'lmas edi u paytda. Nupagadiy bilan bitta ikkita multfilmlar bo'lardi, kichkinalikda bo'ldi. Asosan bizni hovlida, ko'chada, o'yin kulgi, o'sha
Kopta o'ynardik, lanka o'ynardik. Lanka nimaligini sizlar mana bilamiz. Faqat mana. Yo, bu lanka emas, bu lankani tepish bu. Lanka o'zimda haligi qo'ydan yasaladi, tegiga qo'rg'oshin. Kimmidir ishlamay qolgan yoki bo'lmasam vaqtinchalik yechib qo'ygan akkumulyatorni biz ko'rib qolsak, u sog' qolmasi edi. Akkumulyator juda yani kichkinalikda og'ir bo'lardi, akkumulyator olib kelib buzib ochib, ichidamdan qo'rg'oshinni olib, ana eski konserva bank, yiyilgan konserva bankasi, yiyilmagan bo'lsa oldin yeb, keyin chayib, keyin o'shanga hali qo'rg'oshinlarni solib eritib, bu yog'ini eshting, rasa qizuv bo'ladi. Eritgandan keyin biron bir ichimlikni probkasi u paytda deylik, misol uchun napitkalarning probkasi bor, alyumin. Ana shu probkani loy joyimda botirib turib olsangiz, ichinimda ovolasiz, u qolib bo'ladi. Ikkita gugurt cho'pni tiqasizda. Haligi erigan qo'rg'oshinimda quyasiz. U ikkita teshik bilan o'zi tayyor qo'rg'oshin bo'ladi. Keyin qo'yi junini o'shanga moslab qirqib olib, keyin hali bizning paytda uzusim deylar. Sizlar hozir uzusim nima? Men aytinglarchi. Uzusim. Uzusim nima? Uzun isimda. Uzun isim. Yo, uzun emas, uzuk isim mana. Uzuk isim deylar-da. Nimaga? O'sha simdan qilingan bo'lar narsa. Yo, simdan qilingan uzu bu simli uzu bo'ladi. Uzusim. Sariqsim. Ha, ana misli ismi biz uzusim deganmiz shu paytda. Ha. Telefonlarning ichida bo'ladigan sim bor-ku. Ana shu uzusim bilan yaxshilab tikib, ana undan keyin Mamnaqalari bo'lardi. Endi tepamiz seniki chaqirsham. Mamnaqalari bo'lar. Lanka yasasham qiyin ekan-a? Yo'q, bizani paytimizda o'ynaydigan o'yinchog'ini odam o'zi yasab olardi. Bu magazindan olib kelib berish shunaqalar yo'q edi. Ha, tushunarlimi? Birinchi savolim, jasal qiyroq bo'lsa, men boshida beraman shu savolimni. Sadullo aka, nima gap ular aka? Nima gap? Shu mana savolingga yarasha. Ha, aytgancha shu savolingizdan kelib chiqib, kezi kelganda bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Assalomu alaykum hurmatli muxlislar, hammalarga yaxshi kayfiyat. Bugun sizlar bilan har holda MTV Show Kids mi? MTV Show Kids. MTV Show Kids boshlovchilari hamda bugungi mehmon Kamina Sadulla Fatxullayev. Albatta bugun men haqimda gaplashadigan bo'lsak, yigitlarimiz mayli qo'yaveramiz. Ob-havoni e'lon qilganingizga. Nima gap deganingizga? Bo'lmaydi, zo'r savol ekan. Zo'r. Sadulla aka, bolaligingizda ham xuddi shunaqa bir hammani kuldirib yurganmisiz? Ha, albatta, ko'pchilikni kuldirganman, lekin bitta narsani yig'latishni ham ustasi edim. Yo'q, qarangda, bilmayman, bunaqa inson bu, men o'zimni maqtashda emas. Menda shunaqa xususiyat bor edi, a'lochi edim. Bironta to'r baho olmaganman, yigitlar, shuni bilib qo'yinglar. Faqat 5 ga o'qiganman. Faqat 5 ga o'qiganman. Maktabda ham, kollejda ham, institutda ham faqat 5 ga o'qiganman. 2 olmagansiz. Yo'q, 2 3 3 tugur 3 tugur 4 olmaganman. Ayniqsa maktab, endi institutda bo'lgan, to'rlar bo'lgan, lekin maktab, kollejda faqat 5 ga o'qiganman. Shuning uchun nuqul ota-onalar majlisi bo'lsa, o'g'lingiz nega bunaqa degan savol berishardi. Nima qilyapti? O'qimayaptimi? Yo, o'qiyapti. Bahosi yomon, bahosi zo'r, lekin urushqon, namchi ko'p urushadi deyshar. A'lochi bo'lganman, lekin urushqon bo'lganman. Yo, shunaqa bo'lishga a'lochi bo'lib turib bunday qilib yurishim g'alatida. Shunaqa deysiz-ku, boshqa a'lochilar shunaqa edimda qilib yurardi. Men ularni himoya qilib urush yurardim. Bolalikda nimalarga qiziqqan? Qiziqqan narsalar. Endi to'g'risini aytsam, futbol o'ynashga ham qiziqardik. Hozirgi kunda Manchester United muxlisisiz, buni ham bilamiz. O'zi ham futbol nima deydi? Futbolga muxlislik qilishimga shu jamoa sababchi bo'lgan. Ha, o'sha school paytlari, Beckham payti. Albatta, o'sha payt. TV show. Yo, yo. Yo, mana qiziqqan narsalarimiz deganga, men ko'proq narsa yasashga qiziqardim. Hozir mana lankani aytib berdim-ku. Varre yasirdik. Keyin bizning paytda endi sizlar bilmayman, u seriallarni sizlar eshitganmisizlar yo'qmi, hattoki bilmayman. Mahabharat degan serial bo'lardi, hindcha. Hind seriali, keyin undan keyin Ramayana bo'lgan. Ana o'sha seriallar paytida biz endi o'sha serialni ko'rib, o'zimizcha ilhom, undan keyin hali biz kattaroq bo'lganmiz, jumonglar chiqib ketdi-ku. O'sha paytda mana borib, dalalarga borib, haligi bitta yog'otchi kesib kelib yoki sindirib kelib, uyda qilich, kamon, shunaqa narsalar yasirdik. Bir marta men ko'zimni mana mana shu joyidan o'tib ketgan, o'zim chotki qilib kamon yasaganman.
o'qlarini ham uchlarini uchli qilib o'yib, keyin onam ish buyurganlar, hovlida ish qilsam, ukam kichkina ukam chiqib, kamonni o'yin qilib, aka degan, bunday qarasam, bitta otgan, mana maktabga shuni shilib o'tib ketgan. Shilib o'tib ketgan, keyin ukamni albatta istesinni har xil turdagi shapaloqlar bilan taqdirlaganman. Ukam albatta yig'lab oyimga oldilariga kirib ketgan. Keyin nima bo'ldi? Bolam deb yugurib chiqqanlar deb o'ylasam, onam meni har xil turdagi shapaloqlar taqdirlaganlar. Negaki, ko'zimni o'yib olay dedi ona desam, o'zing yasading, battar bo'lganlar. Keyingi savolga keyin nima deb o'ylaysiz? Bolaligingiz qay darajada? Bolalarcha o'tgan. Yo, bizani bolaligimiz sizlarning bolaligingizdan ancha bolalarcha o'tgan. Chunki bizani bolaligimizda bolalar guruhi bo'lardi. Tushunasizmi? Bolalar uchun bo'lardi ham. Bolalar bo'lsa. Bolalar uchun boshqacha bo'lgan. Yo'q, haqiqatda sizlar meni anaqa hazil deb qabul qilayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin hozirgi kichkintoylarni ko'ramiz. Mana o'zimni farzandlarim bor. Bizaga o'xshab hovliga chiqib olib, ko'chaga chiqib olib mazza qilib o'ynash yo'q. Biz hattoki mahallamizda hovuz bo'lardi. Qaytib kelganimizda lavlarimiz ko'karib ketgan bo'lardi. Shu hovuzdan chiqmas edik. Tushunasizmi? Hozir 70% bolalarga so'rang, suzishni bilasanmi deng, bilmaydi. Mana sizlar suzishni bilasizlarmi? Qanaqa o'rgangansizlar? Kim? Qanaqa o'rgangan? Qishloqqa borganda, shu cho'milib akalar bilan borgan. Siz qanaqa o'rgangan? 3 yil suzishga borgan. Suzishga qatnashib o'rgangansiz. Mani amakim o'rgatganlar. Yo'q, bir kunda o'rgatganlar. Hasanboy degan aro bo'lardi, shu ariqqa otib yuborganlar bo'ldi. Hasanboydan chiqib kelgan. Bo'ldi, amallab o'tdi, cho'kib ketmasligi uchun amallab suzib chiqasan, bu o'rganib ketasan. Hasandan kirib, Hasandan chiqqan. Qarang, ajoyib hazil qilasan. Mana Sadil aka darsda sho'xlik qilib qo'yib, doskaga chiqib stol ko'targanmisiz? Jazolash. Yo'q. O'g'illa turganmisiz? Hozir aytdim-ku, men darsda juda ham aloqchi bo'lganman. Bizani birinchi partiyaga o'tkazib qo'yishardi. Mani keyin Ahrorov Sherzod degan do'stim bor edi. Yana ikkita qizimiz bor edi. Bizani avtomat deyishardi maktabda, sinfda. Chunki yo'q, nimaga avtomat deyishardi, men aytaman. Matematikani juda yaxshi ko'raman. Matematikada doskaga misolni yozib, o'qituvchi o'tirguncha biz yechib olardik uni. Shuning uchun bizani birinchi partiyaga o'tkazib qo'yishardi, boshqalar orqadagilar ko'chirmasin deb. Umuman sinfda dars jarayoni to'pol. Tanaffus bo'lishi bilan lekin boshlanar. Ha, birinchisilardan bo'lar. Bu yerda ham avtomat. Bu yerda ham avtomat. Bitta maktabdagi qiziqarli voqea eshitdinglar aka? Maktabdagi qiziqarli voqea bizda endi ajoyib edi. Biz ana kichkinaligimiz maktabda o'qiganmizda, ubu kimni yoqtirib qolib, u yoqtirib qolgan qizingiz mayli, hatto do'stingizga ham aytishga xijolat bo'lardingiz, uyat bo'lardi, shunaqa edi. Men hozir sizlar bemalol menga anu qiz yoqadi deb ayta olasizlar. Bizni paytda uyat edi, chunki bir marta men eng yaqin o'sha paytdagi do'stimga mana shu palonchi qizni yoqtirib qoldim. Endi kichkinamiz, 3 sinfmiz endi. Bilasiz. Shunaqa desam, u borib butun sinfga sharmanda qilib, Sa'di anuni yaxshi ko'rib qopti. Kirib kelsam, Sa'di bilan pistonchi ham. Pistonchi mayli, endi hozir eri eshitib qolsa ham to'polon bo'lib, ajrashib oila buzilib ketmasin, qo'yinglar. Xullas, endi maktab payt. Sa'di. Keyin haligi do'stim borki, rosa urganman, bunnilarni qonatib tashlaganman. U ham qanaqa darajada uyalardik. Shunaqa darajada qiziq voqealardan bittasi dedi. Sizda qiziq voqea qanaqa edi? Dars qonli qiziq voqea. Katta tanaffusda kim nimadir yesa yedi, bo'lmasam to'g'ri chiqib futbol o'ynardik. Chang, to'zon, kim degan narsa u paytda yo'q edi. Kim so'zi bo'lardi. Eshitgan edik biz uchunmi? Chunki u paytda Paxtakor stadionida ham chim yo'q edi. Paxtakor stadionida hali ham chim zo'r emas u. Xullas, chang, to'zonda albatta men juda ham ozod edim. Onam qattiq urishardilar. Kiyimimni kirib kelsam, shuning uchun kiyimlarni yechib, chiroyli qilib qo'yib haligi kiyimsiz bo'lgan. Ha, yo'q, shim ichidan shorti kiyib olinardi abizatinni. O'shanda yugurib yurilardi yoki shalvar kiyib olinardi shim ichidan. O'shanda yugurib yurilardi, uni changini qoqib, keyin hali toza shimni kiyib ketilinardi shunday. Mana Sa'dullakka dizayn jamoasidagi do'stlaringiz bilan bolaligingizdan tanishmisiz? Yo'q, endi uni ham bolalik desa bo'ladi, institutga kirganimdan keyin, 2-kursga o'tgandan keyin tanishganman. 1-kursligimda ular sahnaga chiqishganda litseyda o'qishardi, Qobil bilan Abdurahmon.
sahnada ko'rganman, lekin tanishmaganman. Keyin ular ham o'sha institutimizga kirishgan, litseyni bitirib, 1 yildan keyin, ana o'shandan keyin biz o'sha fakultetlar aro qo'noqlar va zukkolar o'tkazilardi. Ana o'shanda ular boshqa fakultetda edi, men bu xudra raqobatchi bo'lib tanishib, keyin terma jamoa qilib tuzib chiqqanmiz. Tushunaram. Hozir Sadulla aka mana hozir savol berib oling. Ko'rsatuvimiz qachon efirga ketishini bilasizmi? Ha? Ekraningiz. Mana shu hafta, keyingi hafta. Yo'q, yo'q. Yo'q, adangiz. Havolla. Bahorlarda ketadimi efirga? Voy voy. O'tgan yili chaqirmabsizlar. Sizda bor ketardi. Men to'g'risi bolalikdan uzoqlashib kim kelmayapti. Hozirgi bolalar bilan o'zingizlarning bolaligingizni taqqoslab bering 10 tani anaqa bir. Taqqoslab berdim-ku hozir. 10 ta. Bizda o'rda internet yo'q edi. Bir. Hozir bor. Bittamta qizga yaxshi ko'raman, yoqtiraman deyish yo'q edi. Hozir bemalol bo'lib qolgan u narsa. O'qituvchi ursa borib ota-onaga aytib berish yo'q edi. Chunki o'qituvchi urganda ota-onangizga aytsangiz, ota-onangizdan ham kalta yeyirsiz. Aytmasa borib aytib berishyapti-ku. Urmasa ham. Yo, o'shada hozir sal qattiq gapirib qo'ysa ota-onalar kelib, "Oy, bolam nima?" Uchta bo'shatib ketdi. Qamat yuboraman. Bolangni urish balki bolangni to'polon qilgandir. Shunaqa bo'lib ketdi-da. Keyin mayli 5 degan. Yo, mayli, yo, rasa ko'p farqi. Endi uni bitta eslash kerak-da. Lankani aytsiz ham bo'ladi. Lankani aytsiz ham bo'ladi. Yo, ular emas, xo'p, mayli. O'zimiz o'ynaydigan yasab anaqalar yo'q edi. Varreni sotib olish yo'q edi, faqat o'zimiz yasardik. Varre sotilmas edi paytda. PlayStation degan narsalar 100% yo'q edi. Ofislarda mazza qilib o'ynaysiz. Ha, hozir hali o'sha ofisda bolalik bo'ladi, deb-da. Yosh bolalik bo'ladi. Keyin nima bo'lardi yana? Bilmasam endi rosa ko'p o'zi aslida prosta hozir ham ulanib ketadi, to'xtamaydi bu narsa. Farqi juda katta, juda ham katta. Bunaqa imkoniyat u, bunaqa shart-sharoit u 70-80% oilani uyida hattoki hammomi bo'lmagan u paytda. Shu gazxonada suvni isitib, chelakda cho'michdi ustidan suv quyib cho'mardi. Hozir ham suv to'shib qolsa shunaqa. Qishloqlar. Yo, unda emas. O'zi mana hammom uchun joyi o'zi bo'lmagan edi, tushunasizmi? Sharoit shunaqa edi, ko'pchilik. Endi hozirgi sharoit bilan solishtirsa, u yer bilan osmonchalik farqi bor. Shu ma'noda. Endi tushunarli. Endi bolalikdan uzoqlashsak, TikTokda bormisiz? Borman. Borsiz. Borman. Qiziqasiz. Nu kamdan kam video qo'yaman. Ha deb bunaqa juda. Yaqinda ham qo'ydingiz, ko'rdik qizlar haqida. Ha. Instagramga mashtikda qo'yadigan men bittikida gaplar bor. O'shalar qayerdan keladi? Qaysi gaplar? O'sha konsertingizda qo'ydingiz o'sha TikTokcha. Ha, TikTokovskiy gaplar. Urimi dedi. Yo, ular endi o'zi Ruslada birinchi moda bo'ldi. Oldin Odnoklassniki edi. Sizlar yo'q edingiz u paytda. Bor edi. Bor shunaqa marunilar bor edi. Yo, Odnoklassniki degan aloqa bo'lardi. O'sha nima deydi? Sotset deydimi? Haligi sotsial tarmoq bo'lardi. O'sha Odnoklassnikida shunaqangani aqlli gaplarni sitata qilib yozib qo'yish moda bo'lardi. Keyin bir u Instagramda moda bo'lishi boshladi anu. Bitta musiqaga yozuvni o'zini qo'yib qo'yish. Yo, aufla TikTokda moda bo'ldi keyin. Hali bitta ma'noli gapni gapirib qo'yib, keyin aufla de xullas. O'sha moda bo'ldi-da, qarasam yoshlar faqat shunaqa narsaga o'tib ketishgan ekan. Kelinglar shuni bir sahnada bir qo'yilik degan fikr uyg'onib, o'ylab topib qo'ydik. Yaxshi. Odamlar qabul qilishdi. Endi TikTokga o'tamiz. Ha, bolalar. O'tiraverib o'tiraverib zerikdi-da. Hozir telefoningizdan? Yo, telefonim u yoqqa tushdi. Telefoningiz olamiz. Hozir TikTokga bitta video olamiz. Ha, TikTokga. Mani TikTokimga. Sizlarni atmetga qilaman. TikTokimiz yo'q. Ha, TikTokingiz yo'q sizlar. Bitta akkauntimiz bor. Aynan qaytmaydi. Ha, hali 10 yildan keyin mana shunaqa anaqalar bo'lib ketsa-da endi. Qanaqa? Yo, TikTokim yo'q, manisi. O'g'lim, nimaga TikTok ochmading? A, mahallada gap-so'z bo'lib ketding. Mahalladagilar buni o'g'li sal nitov ekan, doktorga ko'rsatish kerak deyishardi. Shunaqa bo'lib ketsa kerak. Bilmadim, endi nima bo'ladi? Armiyaga bormagan odamni shunaqa deyishardi oldin. Armiyaga bormasa bir balosi bor deyishardi. Kasal ekan, qiz berishmas edi.
shunaqa hozir sizlar katta bo'lganingizdan keyin Instagramda akkauntida 10 mingta odam bor ekan. Yo'q yo'q, hech qachon qizimni sizlarga bermayman. Hozir endi Johnny bilan Gafurni qo'shig'ini eshitdingizmi? Lollipop qo'shig'ini. Lollipop. Qo'shpanlar. O'shanga xos video olamiz. Lollipop. Mayli, olamiz. Bo'l, ket. Qadrli yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar, jiddiy MTV Show Kids loyihasining jiddiy bo'limlaridan bittasi ajoyib bo'lgan jiddiy raqs. TikTok'ga joylash kerak. Sadirlar aka, TikTok kerak ekansiz-ku. Mana o'rtoqlar TikTok'ga qo'yildi. O'zingizlarni ko'rasizlar. Bo'ldi, bo'ldi. TikTok'ga kiring. Yomon kommentlar kelsa, udalib tashlaysiz. Davom etamiz. Qoyil shartimiz bajardingiz, endi qaray. A, bu shartmi? Keyingina shartcha. Shartcha. Shartcha, tak. Dejur bitta. Hop, qaray. Ko'rsatuvimizga Dilshod aka ham kelganlar, agar e'tibor bergan bo'lsangiz. Yo, e'tibor bermagan ekan, ko'rmagan ekan. Dilshod aka kelganlar va o'shanda dizayn guruhi haqida savol berilganda aytganlarki, o'zi asli deganlar, sirni ochaman deganlar. Dizayn guruhini meni o'zim yig'ib hozir kungacha o'zim ushlab turganman dedilar. Shunaqa deganlar. Gap rostmi? Qarang, ko'zingiz pirpirama deyapman, yolg'on gapirayotgansiz. Yo, rostdan. Xolasiz, YouTube'ga kirib ko'ring. Hozir joyida Dilshod aka kimga qo'ng'iroq qilish, shunaqa debsiz deng. Shunaqami? Aytdim, hozir mana sizlar mana shu video ketadi. Sen anaqa bo'lib ketmasin, PR qilyapti bo'lib ketmasin. PR emas. Qani telefon qilib ko'ring, mana ketsa men o'zi qanaqa ko'rsatuv deb so'rayndik, keyin ayting. Shunaqa degan ekansiz, tinchlikmi deysiz? Xo'p, nima deydilar? Nima deydilar? Ha, ko'ramiz biz nima u qanaqa. Ular to'g'risini aytsam, Farg'ona Chimyondalar. Sizning bor sanatoriyada dam olyaptilar. Sanatoriya. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Dilshod aka, yaxshimisiz, charchamasmi? Oke, men hali MTV Show Kids da bugun mehmon edim-da. Shunga menga mabda hozir bular aytishdiki, men siz o'tgan safar mehmon bo'lganingizda men xullas dizayn jamoasini tuzganman. Hozir kungacha men ushlab turganman. Hozir kungacha men ushlab turganman degan ekansiz. Mana men bola aytdi, oting nima edi? Abbos. Abbos degan bola shunaqa deyapti. Abbos, Abbosi bu, talaqasi bu, yo'li bu. Abbos har doim maslahat ish qiladi. Ha, maslahat ish qiladi. Ha, siz hozir Abbos Abbos tag'im narsaga san'at bo'lib yuribmanmi men? Shunaqa qilaman. Yo, Dilshod aka, men aytmadim bu gapni. Ha, ana bo'ldi. Abbosni oldingi safar o'rnida qoldirgan edi. Men sak ko'radigan bo'lsa, tumishga orqasiga o'tqitirib qo'yaman. Hatga kirishga? Tumishga orqasi. Ha, lekin Dilshod aka, mayli yo'lini qildingiz, chiqib ketdingiz. Fortga. Sizni maqtanchoqligingizni xalq biladi. Mayli, yigitlar salom aytishyapti Dilshod aka, yaxshi dam olar ekan. Salomat bo'ling aka. Salomat bo'ling. MTV Show Kids number 1 gap bo'lishi mumkin. Rahmat. Rahmat. Thank you very much. Rahmat. Baraka top. Very very very. Bo'pti aka. Mana nima dedim, aytganlar dedimmi? Ha, fosh bo'ldi hammasi. Nima fosh bo'ldi? 22 soat bilmagan ekan. Navbatdagi savolga o'tamiz. Xo'p, qani navbatdagi savol. Sadirlar aka, dizayn jamoasining kelajakdagi orzulari qanaqa? Muxlislarga nimalar tayyorlanyapti? Dizayn jamoasini orzusini bilmayman endi. Ish rejalari demoqchi. Hamma har xil inson-ku etdi. Yo'q, ish rejalarimiz. Bizani hozir eng katta orzuyimiz tezroq mana shu Covid degan balo yo'qolib, o'sha xalqlar do'stligida ommaviy tadbirlarga ruxsatlar berilsa, mana shu bizani orzuyimiz. Chunki haqiqatda biz muxlislarni
Şu canlı oturgan joydagi muxlislarning kulgusini juda ham sog'inamiz, juda qattiq sog'inamiz. Mana YouTube kanalimiz uchun konsert Zo'r TV kanalida syomka qilib YouTube kanaliga joyladik uni. Bu haqiqatda o'tta bir baribir 30 ta 40 ta odam bor edi, to'g'ri. Lekin 4000 ta odamni kulgisi bilan, ularni qiyqirig'i, qarsagi bilan juda katta farq qilar. Shuning uchun bizning hozir eng katta orzuyimiz shu balolar tezroq bizdan ketsa-yu, biz yana mazza qilib ijod qilsak. Oldin tosh davrida forschka degan ko'rsatuv bo'lardi. Tosh davrida zavrlar paytida. Zavrlar paytida. O'sha ko'rsatuv yo'q bo'lib ketdim. 7-chi sonigacha bo'ldi, u yog'i yo'q. Karantin bo'lib qoldi-ku. Aha, undan keyin mana yengillashgan. Endi mana misol uchun siz qo'shiqchisiz deb tasavvur qiling. Biz sizga telefon qilib hazil qilishimiz kerak. Karantinda nima mavzu qilasiz hazil qilib? U payt qanaqa karantinda? Karantindan oldin har xil mavzuda hazil qilyotgandik-ku. Kimdir to'yga yetmoqchi bo'yotgandi, kimdir mashinasi buzilib qoldi, to'g'rimi? Karantin payti hamma uyda o'tirgan paytda. Qanaqa kimga hazil qilasiz? Endi ham shu sababli qop ketdi-da. Lekin orada o'zimiz boshqa ishlar bilan shug'ullanib to'xtab qoldi. Endi hozircha, hozir baribir yengilladi. Hozir keling Elmurod akaga telefon qilamiz. O'sha ko'rsatuvni yana takrorlab bir to'lasi ko'rsatuvimizga ham chaqiramiz. Xullas, bu shartimiz, ularga shart qo'yasiz, ya'ni mash ko'rsatuv qilamiz deysiz. Boshqa yerda qani nima derkanlar? Ha, shunaqa deyishim kerak. Ko'rsatuv mehmoni bo'layotganingiz boshda aytmang, keyinchalik bo'ladi. Aytmang, MT shu kit ko'rsatuvdi mehmonman deb. Shunchaki o'zingiz do'ston, aka. Ya nima deyishim kerak? Sizlar nimadir bilib turinglar-da yoki yana fikrlaymiz. Ko'rsatuv davomida hali hamma dizaynchilik qilasiz. Keyin oxirida aytasiz. Ko'rsatuv davri paytida anu narsalar ko'rsatib turishardi. O'shanga qarab men so'zni so'zga. Ya bu hozir fortichka emas. O'shunchaki gaplashib qilamiz mana shu ko'rsatuv. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Elmurodxon, yaxshimisiz? Hadiqa qani? Rahmat, Allohga shukr. O'zingiz qalaysiz? 1-fevralda. Ishlar yaxshimi, tinchmi? Rahmat, ajratdingiz. Ha, Elmurod, 1-fevralda anu portichka ko'rsatuvini boshlamoqchi edik. Kelasmi, vaqt bormi? Uni bilmadim, dadam. Yo'q, qachon bo'lib berasiz? Yo'q, endi. Bilmadim, men so'zni to'xtatib turibdi, bilasiz-ku, agar siz qatnashmasangiz, qilmaymiz u dasturni. Bar, siz keraksiz, o'tda hech narsani xotirmasangiz ham. Yo, ba'zan qiluvsa bo'laradi. Yo, baribir endi siz ham har holda Shohruxxonga o'xshashib ketganlaringizdan foydalanib. Efir, ruldamisiz deyman? Ha, ruldaman. Ha, bosh roldasiz-u siz o'zi. Bosh rolda nishada ekanmi? Ha, bosh rolda nishada ekanmi? Ha. Ha, sizlar. Ya Elmurod, tushing, men kelmasangiz bo'lmaydi 1-fevral kuni syomka. Ana bitta ikkitasi milliy kanalda jig'imga tegdi. O'shalarni sizdan prikol qilamiz, hazil qilib. Aka, bo'lmasa qaray, men telefon qilib qo'yaman. Kimga qo'yasiz? Dadangizdan ruxsat so'raysizmi, nima qilasiz? Ha, bo'l, shuni xotindan ruxsat so'rayapsiz-da, bo'l. Dadam kelyapti. Ha, dadangiz xotiningizdan ruxsat so'rab bera olasiz siz. Ha, bo'pti Elmurod, mayli. Ko'rsatuvga chaqiring. Ha, bo'pti Elmurod, bu yerda hazil bo'yotdi. Mana MTV Show Kids bor-u dastur. Ha. O'sha yerda mehmon bo'lib o'tirib, shu yerdan telefon qilyapman hozir sizga. Assalomu alaykum. Mana yigitlar salom berishyapti sizga. Assalomu alaykum. Qachon kelasiz? Ha, qachon kelasiz deyshyapti bu kelmagan bola. Yo'q, kela olmaydi, chiqasan. Akajon, keyingi ko'rsatuvga sizni mehmon tariqasida chaqirmoqchi edik. Kelasizmi? Chaqiring, maslahat bering, menga ham ko'rsataman. Sadirlar akaga qilib voydot Elmurodni olamiz. Ha, chaqiring, birarki faqat biz bilib qolamiz. Bo'l, qarabdan. Salomat bo'ling. Xo'p, Elmurod, sog' bo'ling. Farg'onada arangali salom hammaga. Elmurod bo'ling. Elmurod, mana meni qarshi ela siz uchun. Naqta
Elmurat, rasa kam gap yigitsizdek. Xayrlashgandan keyin ham qo'ya qolmaysiz telefon. Bo'pti. Hayır. Hayır. Uzilib qoladi. Elmurat. Shuna qilmasin. Tugata qolmaydi. Ana endi kelinglar o'sha bir gapir degan ko'rsatuvga ham shu o'rinda yana bitta narsani aytmoqchiman. Endi dasturlar mayli birga bir fortichka hammasi yaxshi. Qalaysiz? Hamma. Men savolim berib bo'ydim. Ana. Qarsilar, hamma e'tibor beribdi. Sadirlarki 5-10 yildan keyin ijodingizni qanday tasavvur qilasiz? Mana. 5-10 yildan keyin ijodimmi? Bunday tasavvur qilaman. Mana. Mana. Men bunday. Ha, yo bu kulgili emas. U mana shunaqa ijod shunaqa bo'ladi bizda. O'ylaysiz, yetasiz, yo bilmayman. Tasavvur qilish tugur, tasavvur qilishni xohlamayman ham. Chunki nima deydi, kelajakdagi nimanidir mo'ljal qilib, nimanidir rejalashtirib qilganingiz bilan ba'bu xudoning aytgani bo'ladi. Umuman boshqa narsalar o'lib ketishi mumkin. Shuning uchun men bitta narsani tarafdorimanki, ertangi kun haqida qaysi tomondan? Faqat yaxshi tomondan o'ylash kerak, lekin nimadir yengillik bo'lganda kutilmagan bo'lish kerak har doim. Siz uchun rejadagi ish bo'lsa, bu rejadagi ish bo'lib qoladi. Ha, zerikarli. Kutilmagan narsalar bo'lsa, hayotingiz qiziqarli davom etadi. Sadullo aka, mana savolga aytdim. Timur, Timur. Uzurib bo'ldim. Oxirgi savolim. Bo'lma. Bo'lgim keldi. Bo'ldingmi? Ha. Bo'ldim deding-ku. Yo, bularni bo'ldim gapini. Ha, mana konsertda ko'pincha chak olganlarning rolini o'ynaysiz. Endi uzr aka. Chak olganlar, chak olganlar, chak olganlar rolini. Har xil. Endi ustozlarimiz aytishadiki, agar rolingni boshingdan o'tkazmasang, yuragingdan chiqarib bera olmaysan deyshadi. Endi bir gaping bilan sen hozir sadirlakani bangiga tushundilar, tushundilar. Rais bir tushundilar. Tushundim, men tushundim. Boshimdan o'tkazganman. Men qo'noqlar va zukkolar ko'rikdanlar o'ynab yurgan paytim. Endi sahnalarga chiqib yurganimizda sahnada o'sha alkash rolini o'ynashim kerak, qotib qolgan rolini o'ynab, o'zimcha endi repetitsiyada rolni o'ynab chiqsam, past debda akamiz o'tirardilar, o'sha zalga qarab turadigan muzikant akamiz edi. Ukam, seniki alkashmi, seniki jinniga o'xshab qolyapti. Alkash bunaqa bo'lmaydi, jinni shunaqa bo'ladi deganlar. Keyin men borib, Yunusobodda universal magazinni yonida shuni sal narrog'ida 5-6 alkashlar o'tirardi. Har kuni ko'rardim avtobusda qaytib ketayotganimda, o'sha yerda o'tirgan bo'lardi. O'shalarni sal narrog'ida tushib qolib, o'tirib 2 soat kuzatib o'tirganman o'shalarni. Bir-biri bilan qanaqa gaplashadi? Qanaqa manera, qanaqa ohangda gapirganda qaysi gaplar tushib qoladi? Men ukam yo'q-da. Shunaqa narsalarini ko'rib o'tirib, o'rganib olganman. Undan keyin o'zimga shunaqa odat chiqargan edimki, o'sha qo'noqlar uzoqlar paytda bitta bog'ga borib, o'tirib, skemekada u paytda endi biz hali jam unaqa mashhur emasmiz, hech kim tanimaydi. Shuning uchun mazza qilib o'tirib odamlarni tomosha qilib o'tirardim. Har xil xarakterli insonlar uchraydi-da o'sha paytda. Ularni tomosha qilib, o'shani olishga harakat qilardim. Ana undan keyin sahnada uni ijro qilib berishga harakat qilardim. Shuning uchun menda ko'proq qizlarning rolini o'ynasam chutki o'xshaydi. Mana qaraganda bitta yurishini o'xshatib bering, iltimos. Ya, ya, ya. Bitta o'xshatib bering endi. Bo'l, boshqa o'xshatmang men deb qasam ichganman. Qaliga savolingga qaytdim. Ha, mayli. Ana endi hozir sahnada bir gabr loyihasini yana takrorlaymiz. Yana takrorlaymiz. Temur kelinglar. Temur kelinglar. Siz bilan. Sizga tap bering. Endi bizda faqat kuldiruvchi shu Temurda. Shuning uchun latifalarni ham shu biladi, biz bilmaymiz. Latifalarni ham siz bilasiz. Ha. Xo'p. Aylar demak mana chap qo'limda Timur Normatov, o'ng qo'limda Sadullo Fathullayev, hamda issiq suv, hamda chili. Marhamat, boshlanglar. Boshlaymiz. Kerakmi bo'ldi? Yo'q, yo'q. Yo'q. Xuddi birga-bir ko'rsatdim buni. Mana shu tegiz. Sizlarga agar bilmaganlarga eslatib qo'yamiz, bilganlarga qaytarib o'tamiz. Xo'p, hozir bitta-bittadan latifa aytamiz. Kulda yesin. Yo'q, bo'lmaydi. Kulda yesin. Qo'rqdim hozir kulganim yo'q, aka. Bitta latifa aytaman, agar kulguli... Qo'rqmabsiz-ku? Agar... Yin! Hali boshlamadi. Hali boshlamadi. Sizlarga tushuntiray, hozir nima bo'lyapti, mana ular nima o'tirib oldi deyishlari mumkin. Shuning uchun bitta latifa aytaman, agar kulmasalar, bir qoshiq chilidan yeyman.
Ha, kulmasa. Ha, kulmasalar. Agar kulsalar davom etamiz. Oldindan ogohlantirib qo'yishim kerak. Mani uncha-muncha so'z ustasi kuldirishi qiyin. Ya, to'g'ri, lekin endi kulguli bo'lsa kulish, aka. Yo, kulguli bo'lsa kulaman. Oldindan ogohlantirib qo'yaman. Xo'p, uncha-muncha latifaga yoki boshqa bir hazilga yoki boshqa narsaga kulishim juda qiyin. To'ppa-to'g'ri. O'zing ham bilasan buni. 98% latifani eshitib bo'lganman, o'qib bo'lganman. Hammasini oldindan bilaman. Endi Timur, endi baroq qiziqchimas, rangi oqarib ketdi. Yordam berasiz Timur. Sadirlar aka qo'rqib ketdi. Sizga xo'p deymiz, shu joyini kesib olib, birga bir o'z dizaynini aniq qo'yib qo'yamiz. Sizlarga yoshi ham hurmati bor. Xo'p, demak boshladik. 1 2 3 ketdik. Yo, sizdan aka. Yo, biz mehmonni shunday hurmat qilamiz. Yo, kattalardan boshlab. Chilli kattalardan. Boshlang, Sadirlar boshlang. Boshlang. Bismillah aka kattalardan. Mening ismim nima edi? Islom. Islom. Agar bu dunyoda ajdaholar yashaganda islomni ajdaho yemagan bo'lardi. Chunki u suya yemaydi, go'sht yeydi. Ye. Ha, nima kulgili bo'ladi? Kulib yuboramanmi? Ol bir qoshiq. Yo'q, yo'q. Kulgili bu davom etib ketdi. Kulmasa, kulmasa. Mana hech kimga gap o'tmaydigan direktor qanaqa bo'ladi, bilasizmi? Yo'q. Alo, Lolaxon. Bitta kofe damlab o'zim borib olib kelaman. Aga kulyap. Ichlarda kulyap. Temur! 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 Mayli endi yeyman. Yo, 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 mayli, mayli. Yo, yo, endi yeyishadi. Yo, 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 yo. Qani? Yo, kamroq ye. Sal endi katta ekanda qoshiq, kichkina qoshiq degandim. Ye, qo'ling qaltiraman. Ay, juda achchiq narsa lekin, ey. Yel, bo'ladi, suv ichvor, suv ichvor. Suv ichvor, suv ichvor. Suv ichvor. Boshda nima zarar? Kim o'ylab topdi buni? O'zimi? O'zlaring. Battar bo'ling. Buni Elmurod aka. Keyin davom etamiz. Elmurod aka o'ylab topganlar bu. Boshlang aka. Ha, men yo'q sizdan-ku. Ha, yo'q, to'g'ri. Bitiman deb bo'ldi. Matematikada yaxshi o'qiganman. Ha, matematikada yaxshi o'qiganman. Endi men to'g'risi unaqa latifalar ham tayyorlab kelmadim-da shunga. Ha, endi sizda endi tayyorlab kelish bo'lsa ya, qo'ying. Yo'q, birdaniga bunaqa emasligini o'ylab olish kerak-ku. Yaxshiroq. Timur, kulma. Bir maza qilaylik. Kulish kulmasangiz ham latifaga bog'liq. Latifa aytib beraymi? Ha. Farqi. Sal uzunroq bo'lsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Bemalol. Xullas, bir yosh yigit. Necha yosh bo'ldingiz? 14. 14 yashar yigit. Qo'lida o'ynab yurib, toshbaqani ko'rib qoldi-ku. Ha. Tasavvur. Toshbaqani ko'rib qolib, bir tepibdi-ku, aroni yog'iga o'tkazib yubordi. Uyga kirib rasa o'ylabdi, eh, toshbaqaga ozor berdim, bekor qildim shuni deb rasa o'ylabdi. Men esdan ham chiqib ketdi, oradan yillar o'tdi, bola chaqali bo'pti, lekin har zamonda eslab qolarkan o'sha toshbaqani, baribir bekor dilini og'ritganman deb turib. Bolalarni o'ynatib bo'lsa, eshik taqillabdi, eshikni ochsa, hali toshbaqa turgan. Nima aytib qolsan, iflos degan ekan. Adolaga xana akajon. Yo, nimagaligini? Toshbaqa yurib keldi. Yo, men sizlarga nimagaligini aytaman. Buni Instagramda ham juda ko'pchilik tushunmayapti-da. Chunki anekdota ham toshbaqa haqida-da, tushunasizmi? Sekin yetib boradi. Ko'p bo'lsangiz. Voh. Og'iz qaray. Ko'z yoshlanyapti. Voy, olov chiqdi. Hali maskada. Timur, qayt olov chiqarib. Qiladi. Senga sharaf bo'ladi. Bitta qo'shni do'stini uyiga chiqibdi. Qo'shnisining uyiga chiqibdi. Glazok bor, tuynuk. Tuynukdanmi, qarasa, ana qo'shnisi kiyimsiz yurgan ekan. Bitta galstukni taqib olib, bo'yin bog'i taqib olib. Qo'shni debdi. Ha, sen nima kiyimsiz yuribsiz? Ha, kimdir kiradi, men o'zim yuribman-da, hech kim kirmaydi-yu debdi. Ha, nima galstukni bo'yin bog'i taqib oldingiz? Kirib qolsa nima qilaman? Aka kulguli yo'q. Ha, kulib oling. Yo'q. Endi Vafida ogohlantirdim, men eshitganman deyman. Galistuvni boshlagandan bilgan bo'lsam nima qilayman? Sal kamroq. Bo'pti, men ham ani sen biladiganini aytib beraman. Voy, Timur. Voy, tomog'im hali yana. Qara, qara, suv, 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 suv. Davom et. Suv, suv, suv. Qolli jang bo'lmoqda, qolli jang. Suv. Timur o'yinchiga taqol. Oq bayroqni ko'tar.
Aytdingmi? Aytdim. Xullas Yumron qozi na inidan chiqib o'ngga qarabdi, bo'ri kelib qolmasin deb, chapga qarabdi, tulki kelib qolmasin deb, orqaga qarabdi, ilon kelib qolmasin deb, tepaga qarabdi, burgu turib ketmasin deb. Mana shunaqa qilib anqayib turgan ekan, mashina bosib ketibdi. To'g'ri, mamani achchig'idan-chi kulmay tursa bo'lar ekan amalda. Eshitganman uni. Bilaman. Instagramga qo'yganman-ku o'zim. Atidan eshitganlaringni aytaman, mayli. Yo'q, kirmaganman lekin. Bitta ayiq ne vilikdi mana zong-mong-mong ketyapsa. Bo'ldi, kuldilar. Bitta yo'q, stop. Vilikdi mana qilib ketyapsa, shuni yo'lda bitta chumol chiqibdi-da. Ey ayo, meni ham mindir velingga olib borib qo'ysa, yo'q, dam ekan. Bilasizlar, nima kuldim? Bunani et beryotganda ish qilib kulsinlar deb et beryapti. Topdim. Dalvoringlar endi. Yaxshi gap yo'q, mana yutqizdim. Ay, to'xta, bulanchi. Oxirgisi, oxirgisi, Sadil akamning oxirgisi. Jim tur, jim tur. Top. Bitta narsa. Eng xijolat bo'lgan paytingni eslagin. Ana, uyalib ketasan-ku. Bu ham shunaqasi? Bu ham o'sha xolva men aytib beraman hozir zo'rini. Bugun ketaman mana lavim hozir e'tibor bersanglar yorilgan lavim tez-tez yorilib turadi. Hali suradigan pomada bor. Yaqinda bo'yotgan. Endi svet mashinada ruldaman, svetofor o'chishdi de endi lavim. Svetoforda shunda hali sumkadan pomadani oldim de. Turib. Yana oynaga qarab olganman. Qilib mana ko'zimni qiri bilan ko'rib qoldim. Yonimda endi Lasetti'da bolla oynani ochib, mashinaga qarab ketdi. Sadi o'zi. Ne xijolat bo'lgan choyda. Hozir shart bajarasiz. Bu shartimizni sizning emotsiyangiz bilan juda ham zo'r, ya'ni mimikangiz. Hozir monitorga yuzlanamiz. Monitorda har xil emotsiyalar ko'rsatasiz va siz o'shalarni bajarib berasiz. Marhamat, monitorga yuzlanamiz. Iltimos qo'yib bersin. Ha, buringiz. Ikki marta ko'ra olasiz. Ha, shuni o'xshatib bersin kerak. Mana bu kameraga qara, 3-chi kameraga qara. Ha. 3-chi kameraga tepaga qarashim kerak, 3-chi kamera menga qarasin. Taxmin. Qo'y. Birinchi o'xshat navbatdagisi. Yana. Shunaqa. Ha, boshqatdan ekan. Ay, davat aksa. O'xshadimi? Ha, o'xshadi. Nima yoshligim ekan o'zi? Birat qarashini qaraydi. Mani basharam bunaqa bo'la olmaydi, de. Qobil ekan chaqish. Qara. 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 Voy, qachgan. Ozdan asa bor ekan. Ey, navbat aksa? Yana bitta bor. Ha, bu o'zimniki bu. Oxirini ko'rdim. Hey, qo'y. Qara, navbat aksa. Jim Kerriga oson. Dilchatagi go'sht. Voy. Dilchatagi go'sht. Kemamda tur. Ey, moy. Tamam,
qayta yetgan bo'ldi. Endi faqat. Qo'lingizga bodring beraylikmi yoki? Shunaqa dedi. Taxmina. Ana yig'lab yubordi. Marhamat. Ey qoyir. Qoyir. Tamam takse. Oxirgisi ekan buni. Ke. Ozini yop qo'yishin. Bo'ldi, shartimiz o'z oyisiga yetdi. Chaqiringlar. Bo'ldimi? Hozir endi Royce'ga bitta savol bermoqchiman-da mana. Har doim e'tibor beraman-da. Shu konsertdan keyin sizga katta bir savatda piyona gullar keladi-da. O'sha kimdan keladi? Xotinimdan. Men birodan unaqa gul kelganda keyin konsertda chiqmagan bo'lardim. Lekin javobni bilamiz-da shu uchun. Bemalol? Ha. Bemalol. Xotinimdan. Rostdan? Rostdan? Ya, chunki birovdan kelsa bilasanmi xotindan? Aytaman. Keyin konsertda uje chiqmayman, uje reanimatsiyada bo'laman. Ey qoyil, u kerakimdan sovg'a bo'lsa, bizni ham o'zimiz sovg'amiz bor. Endi arzimasi ham ko'p o'rni ko'rasiz. Marhamat, sovg'alarni qabul qiling. Marhamat. Voy, mamani sirinligim topik-topik. Voy, mamani sirin. Voy, mamani qara. Qani? Keling, ishlab turaman. Bemalol. Mana sizlar. Sodirlar aka mashinalar. Mening birinchi o'qituvchim. Ko'zingiz katta-katta bo'libmi? Sizlar nima bo'lgan? Hamida opa. Mana boyigani. Hozirgi bolalik bilan oldingi bolalikni 10 ta farqiga bittasi kiradi, biz do'ppi kiyardik. Qoy, mana. Esnolisingiz bu suratga tushganingizmi? Albatta, albatta. Bizda bunaqa mening birinchi o'qituvchim yoki Vinetkaga rasmga tushish obro'y edi. Hozir Instagramga rasmga tushish obro' bo'lsa, bizda payt mana rasmga tushish obro'y edi. To'g'risi rahmat. Bunaqasini kutmagan. O'sha Instagram deganingizga hozir mana surat bilan birga va boshlovchilar rasmga tushamiz va joylab qo'yasiz. Bo'ldi, gap bo'ldi. Bolaligingiz. Ahmedga qilib qo'yishingiz kerak. Joyda qo'yamiz va opta bilasiz bu efirga ketgan uchun. Qo'yaman, qo'yaman. Shotga qo'yib qo'yamiz. Ahmedga ham qilib qo'yishingiz kerak. Ha, bo'pti. Shu orqa. Podpiska yig'ib olasizlarmi? Asarlarim qarab ularni. Qani? Qani joylaylik? Hozir qo'yamiz. Nega baytormi? Hozir joyingiz. Aziz yurtdoshlar, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. O'zingizni asrang, omon bo'ling. Keyingi ko'rsatuvlarda albatta ko'rishguncha. Yo'llarga qarar, yo'llarga. Osmonda qushlar uchganda, sovuq kelgan chog'larda, hofiz qo'shig'ini aytganda. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda ko'ndek yig'lama.